Ketyapsan, bu yoqqa kel. Tinchlikmi, dada? Qayerga ketyapsan? Shuni bitta chimildiq kirib chiqing. To'xtab tur. Tog'ang Rossiyadan ish topdi. To'yda ko'rding qancha xarajat bo'ldi. Shularni qoplash uchun ishlab kelasan, o'g'lim. Xo'p, shuni keliningiz olib. Kirib chiqish qochmaydi. Kelgandan keyin kirib chiqaverasan, xo'pmi? Samolyoting bugun uchadi, bolam. Xo'p, keliningiz bilan xayrlashib chiqay, dada. O'lyapsanmi? O'lgani o'lyapti. Toy. Qayerga ketyapti? Keladi, keladi. Bir aylanib kelsin. A tezroq kelsin-da, hay bo'lmasa. A, keladi. Yo'q. Dada, shuni Bor dedim. Ayta mayka bilan turchka olgin bo'ladi. Boshqa narsa olma. Yangilik bormi? O'g'liz Rossiyada bo'lsa qanaqa yangilik bo'lsin? Mana. O'g'ling eshitganda telefon qilyapti. Salom alaykum, dada. Ha, qandaysan, Toy? Zo'r. Ana qo'shnimiz Jo'rabek to'yi men bilan bir kunda bo'lgandi, o'sha farzandli bo'pti. Zo'r bo'pti-ku. Sen u narsalarni o'ylama, sen ishni qilgin bolam. Shunga men ham borsam farzandli bo'lsammi degandim. Qayoq? Alo, dada, qotib qoldingiz. Dada, qotib qoldingiz. Qotib qoldimmi? Mashinnik aldab kelmoqchi bo'lyapti. Kiysalar yaxshi bo'laydi menimcha. Kiysa sizga yaxshi bo'ladi. Bizgachi? Qarzlarni kim to'laydi, kelin? Yur oldimga tur. E, boshidan qocha. Quda nima qilyapsiz, quda? Ha, quda, odam bodam emas ekansiz. O'g'lingizni to'y kuni Moskvaga uchirib yuborib, qizimga oson tutmang-da. Haligacha qaytgani yo'q. Keladi. Nima qizingizni sabr qilishga o'rgatmaganmisiz? E, sabrni ham chegarasi bo'ladi. Qancha bo'ldi ketganiga? Endi 7 yil bo'ldi-ku. 7 yil qachon qaytadi? Qachon qaytadi? Ha, bir oz qoldi, 5 yilda qaytadi. E, sadqa odam ket. O'g'lim, to'xtang, to'xtang. Ha? Ketaman deyapti xotining. Bizga ham oson tutma bolam. O'zing gaplash. Ha, jo'natdingmi pul? Hozir pul jo'natibdi. Pul jo'natibdi. Qachon jo'natding? E, o'lay odam bo'lmaydi. Bunga pul kerak, pul. O bola kerak emas, yo'q. Yaxshimisiz, dada? Tinchlikmi? Tinchlik emas, bolam. Jo'raqul akangni o'g'li dadasiga mashina sovg'a qildi. A, men ham pul yig'ib qo'yganman, unda qaytaman, o'zim olib beraman. Sen uydan qayoqqa qaytasan? Sen pulni jo'nat, o'zim bilaman qayerdan olishni. A bozordan olaman. Onlayn ham, offlayn ham olsang A, bo'ladi. u qimmat emasmi? E, qanaqa qimmat? Baholash xizmati bor. 1 minutda mashinani narxini bozor narxida chiqarib beradi. Endi o'zim borganda kraska praskasini ko'rib beraydim-da. Ey, o'zlari servislari, diagnostikasi bor. Ha. A, Viberchi, Viber bormi? E, sen nima deyapsan? E'lonlar bo'limida 10 mingtadan oshiq mashinasi bo'lib ketdi. Yangisi ham bor, minilgani ham bor. Sen pulni jo'nat bo'ldi. A, men qachon qaytaman, dada? Sen Alo. Yana qotib qolyaptimi? Alo. Obbo. O'chirdimi? Qaytaman deydi. Menga bu buncha qaytishga qiziqadi. Nima poylayapsiz, kelin? Nima poylayapsiz? O. Bechora ham qiynalib ketdi. Dada, men Rossiyadan keldim. O'g'lim, Bu onaxon kim edi? bu xotining bola. Assalom. Zarami? O'g'lim, Rossiyada soqqani qilding. Endi farzand qil, bolam. Bechora yigit Rossiyadan pul topib keldi-yu, lekin normalniy zaqchani ham tortib keldi. Ana endi ayting siz, ular farzandli bo'la oladimi?